yaxshi bir yomonlarga hayronaman bunday ajib zamonlarga boshim olib ketay qaysi tomonlarga bir kam to'lmagan dunyo hayronaman yorni xiyonatlaridan qora qalbim do'stni jinoyatlaridan aqlim lol bu turfa sinoatlaridan Düşme kimge dostu yar dünya Yana kandey sınavların var dünya Bir kâmet olma gel dünya Elba dünya bir yar dünya tar dünya Kimge düşme kimge dostu yar dünya Yana kandey sınavların var dünya Bir kâmet olma gel dünya Uçmaqlikke koymaydı ya Duyup bakma uçmaqlikke koymaydı ya Armanlarım yürek bağrım tırmaydı ya Ben kâmet olma gel dünya Dilba dünya beya dünya tar dünya Kimge düşme kimge dostu yar dünya Lalaku, bolangizning faol va quvonchli hayoti uchun. Bizda ziyofat uchun barchasi tayyor. Domashniye zastolye, alo natija. Kukmara idishlari, ayollar orzusi. Kukmara idishlari, Rossiyada ishlab chiqarilgan. İntizor. Dada assalomu alaykum. Qizim, yaxshimisan? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Ke o'tir. Xo'p. Qaraysan? Yaxshi. Nima gaplarda? Tinchlik. Tinchlik. Xo'sh, qizim. Zahro opang homilador. Nima? Demak, men ukam yoki singlim bo'lar ekanda. Juda zo'r bo'pti. Kutilmagan yangilik. Juda xursand bo'ldim. Men ham xursandman, qizim. İntizor. Men bolamni hech kimga, hech narsaga zo'rtirmay katta qilaman. U otasiz o'smaydi qizim. To'g'ri qilasiz. U men ko'rgan azoblarni hech qachon ko'rmasligi kerak. İntizor. Senda yana bir muhim gapim bor. Balkim rozi bo'lmasan. Zahro opang bo'lajak bolani hech narsaga zo'riqmasdan o'sishini xohlayapti. Shuning uchun uyni uni nomiga o'tkazib berishimni so'rayapti. O'tkazib bering. Intizor. Uyda seni ham haqqing bor qizim. Dada, siz meni yaxshi bilmas ekansiz. Uy joy, mol-mulk meni umuman qiziqtirmaydi. Men uydagi ulushimdan voz kechaman. Rahmat qizim. Intizor. Ke. O'tib ketgan ishlarni unutaylik. Sen Sadaf bilan bir gaplashib ko'r.
xol. Seni yaxşı görəmən qızım. Mən ham sizi yaxşı görəmən. Yaxşı. Dugonalaringa salom et. Xo'p dedi. Oyingiz sog'ayib ketsin. Aytganingiz kelsin. Ularni ham olib uyga mehmonga o'tgin. Siz ham salom ayting. Yaxshi. Mayli dedi. Qizim seni yaxshi ko'raman. O'zingni ehtiyot qilgin. Yaxshi yetib oling dedi. Xo'p. Bu Baxtiyor deganlari bor-u? Lola paga pichoq sanchib qochib qopti. Qara qanaqa erkaklar bora? Yo'g'i. Zuhra, shunaqa ishlar bo'lib ketdimi? Bechora Lola pa. Asalga ham qiyin bo'pti-da. Nimasi bechora? Uni o'zi aytgan xolamga kutib o'tirganini. U Baxtiyor deganlari yirtqich hayvondan ham battar. Yo'g'i. U olov bo'lsa. To'ppa to'g'ri. Shunaqa yirtqichki. Ey, yonimda bo'lgandachi o'rib o'ldirib qo'yardim lekin bor. Nimagadir men undan qo'rqmadim. Zuhra. Nima deding? Yana bitta qaytar. Lola pa. Baxtiyorni bitta o'zi kutibdimi uyida? Xolam telefon qilganlarida Baxtiyor kelish uchun militsiyaga ruxsat berganini aytibdi. Voy. Qanaqasiga? Nimaga buni qildilar? Axir Baxtiyor xavfli insonligini bilardilar-ku. Sochingni qattiq quyganmisan? Bo'lingni tort. Yur ketdik. Sochini hidlagan? Juda bir har doim yuvilgan mayli. Aziza. Nimalarni o'ylayapsan? Shahriyor, nimaga har doim yonimga kelaverasan? Sen do'stimsan. Agar xohlasang, darsdan keyin karaoke'ga boramiz. Men bora olmayman. Asalning onasi shifoxonada, ularni ko'rgani borishim kerak. Kechgacha o'sha yerda bo'laman. Aziza, sen yulduz bo'lasan. O'zing haqingda o'yla. Hayotdan zavqlan. Bunday paytda o'zi haqida o'ylash noto'g'ri. Sen buni tushunmaysan. Men buni tushunib turibman, Aziza. Hammasini tushunib turibman. Lekin bilmadim. Faqat sen haqingda o'ylayapman. Doim ko'z oldimdan ketmaysan. To'g'risini aytsam, o'zim ham hayronman. Hech qisi yo'q, Shahriyor. Bu o'tkinchi tuyg'ular, o'tib ketadi. Aslida tuyg'ular o'tkinchi bo'lmaydi. Qaror va munosabatlar o'zgarishi mumkin. Mayli, Aziza. Tavba qildim. La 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 la. Puling bar. La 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 la. Bayram avjudayeva. Anora Kamalovna. Yaxshi. O'zgarishlar katta. Kayfiyatlar a'lo. Ha, men sizga bergan pullarimni olib ketgani keldim. Qanaqa pullar? Axir hammasini berdim-ku. Qolmagan oshga ham qo'l cho'zyapsanmi? Qolgan hammasini olib ketgani keldim. Meni qonimni qaynatma. Menda hech qanaqa puling qolmadi. Hammasini sumkangga solib olib ketding-ku. Yo men bilan mushuk sichqon o'ynagani keldingmi? Anora Kamalovna, biz hozir qiynalib yashayapmiz.
Uyda bolalarga ovqat qilish uchun hech vaqo yo'q. Ahvolimiz og'ir. Pullarni qaytaring. Tezda. Hey. Sen menga ertak to'qima? Nima sen meni? Ishimdan, obro'yimdan ayirmoqchimisan? Voy. O pullar meniki. Meni ulushim edi. Axir biz sen bilan mana shunga kelishmaganmidik? O'zing menga nima deganiding o'shanda? Anora Kamalovna tinchlikmi? Shovqinni eshitib qo'rqib ketdim. Ahvolingiz yaxshimi? Sen eshigining orqasida gaplarimizni eshitib turmiding? Yo'q, Anora Kamalovna. Ovozlar butun yo'lakka eshitilyapti. Shovqinni eshitib. Anora Kamalovna. Men bora qolay. Yo'q. Yo'q, Yulduzxon. Siz shoshmang. Biz hozir bafurcha gaplashib olamiz. Hozir muborak sizga qahva yoki choy olib keladi. Qaysi birisini olib kelsin? Ikkovini ham. Eshitdingmi? Bo'la qol tez. Xo'p, hozir. Biz esa xotirjam gaplashib olaylik. Bilasizmi, Yulduzxon? Men bugun hamma pullarni kvartiraga to'ladim. Qayerga to'ladingiz? Qizlar, hali mehribonlik uyiga borishimiz kerak, kiyimlarimizni almashtirishimiz kerak. Ketdik. Qizlar, men sizlar bilan bormayman. Men musiqa maktabiga borishim kerak. Aziz, nimalar deyapsan? Qanaqa musiqa maktabi? Shifoxonaga boramiz deb kelishgandik-ku. Men borganim bilan Lolapa yaxshi bo'lib qolmaydilar-ku, qizlar. Men ovozim ustida ishlashim kerak. Musiqa maktabiga bormaganimga ancha bo'lib ketdi. Ustozim urushib yotibdi. Shu bugun mashg'ulotingni qo'yib turgan kasalxonaga borishimiz kerak. Hozir hammamiz Asaldi yoniga borib, unga hozir dalda bo'lishimiz kerak. To'g'ri aytyapsiz. Ha, bormasam bo'lmaydi. Musobaqaga tayyorlanishim kerak. Ovozim ustida ishlashim kerak. Uni qaramanglar, iltimos. O'zi har doim qandaydir muammolarimiz bor. Bugun bittasi, ertaga boshqasi. Men o'zimning kelajagim haqida o'ylashim kerak. Sizlarga ham shunday qilishni maslahat beraman. Mayli, qizlar, keyin ko'rishamiz. Kechqurun, xo'p? Bu yo'q, qiziq bo'ldi. Ketdikmi? Qizlar, intizor. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisiz? Sevarsan, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Asal. Oyining ahvoli yaxshimi? Narkozda keldi. Qizlar, Aziza kelmadimi? Musiqa to'garagiga ketdi. Tushunarli. Yaxshi qipti. Bu yerga kelib nima ham qilardi? Unaqa dema. Biz seni og'ir kuningda yoningda bo'lishimiz kerak. Axir, do'stlar shunaqa kulfatda sinaladi. To'g'ri. Biz seni yoningda bo'lamiz. Ana, Hasan ham keldi. Rahmat. Hasan, keldingmi? Asal. Oyin yaxshimi? Xavotirlanma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi o'tib ketadi. Rahmat senga. Bu nima deganingiz? Qanaqa kvartira? Qanaqa kvartira bo'lardi? Meni kvartiram. Men shaharda kvartirada yashayman. Uyim esa qishloqda. Men bechora kvartiraga pul to'lab yashayman axir. Tushunyapsizmi meni? Menga qarang.
Buna kasaf satalar izni. Menge etmeysiz. Pülümü kaytarıp berasız mı yok mu? Bulmasam hazır sizni. Oldıraman. Şimdiyiz mi? Oldıraman. Ne bakılıyapsız? Koy varın yok anı. Mende hiç kanaka pullarız yok. Yok he? Şuna kadın. Tövbe. Pullarım yok ha sizde? Yok. Demek pullarını almagansız. Hazır men sizni şuna kangi şarmandan gizli çıkaraman. Vay dot. Adamlar. Yordam beriler. Mana bu ablak. Meni pullarımını hammasını özüge özlaştırıp alıp. Kaytarıp bermesinmiş. Yordam beriler. Uçuk hazine. Nema eseyini yap koyan mısan? Hazine uçur. Sen hali meni oğru diyapsan mı? Onda ozen kimsan? Ozen kimsan? Agar Bahora haqiqatni bilsa, senlarni hammangni sudga topshiradi. Osha Shohida opang ham, pochchang ham. Hammang til biriktirib, yetim qizni pullarini o'zlashtirib olgansizlar. Agar hammasi oshkora bo'lsa, hammang qamalasan, sen ham qamalasan. Tushundingmi? Nega ozing chiqmayapti? Hali kelib dotvoy solayotgan ayol senmiding? Qani marhamat, joyingizga o'tira oling. Suhbatimizni xohlasangiz davom ettiramiz. Choy olib keltiraymi? Balkim qahva? Muborak! Fa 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 mimi. İshoras. Fa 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 mimi. İshoras. Давай вместе еще раз. Фа-фа-фа-фа-фа-фа-фа-фа-фа ми-ми. Молодец. Фа-ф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 а ми-ми. Фа-фа-фа-фа. Хайоленька, ты? Ау, ау, ты где? Я здесь. Мы поем тут, ты чего? Да-да. Все хорошо? Да. Ничего не случилось? Не, нормально. Давай тогда соберись и поем, давай вместе. Верхние ноты покрупнее, хорошо? Давай. Фа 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 фа. Крупнее, небо подними. Хорошо. Еще раз. Фа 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 фа. Нет, так не пойдет. Хичем чинормебман. Уйымызны милиция назорат кылды. Бахтиёр канагып көргөн экен. Asal, menimcha militsiya nazoratni to'xtatgan. Chunki oying ularni jo'natib yuborgan ekan. Tushunmadim. Oying Baxtiyorga tuzoq qo'yibdi. Uni kelishi uchun ataylab shunday qilgan. Bu haqda esa Zuhrani xolasiga aytgan. Nima? Baxtiyor yaramasni militsiyaga o'zi tutib bermoqchi bo'lgan. Oying sen uchun o'zlarini qurbon qildilar. Asal, menimcha oying o'z aybini yuvmoqchi bo'lgan. Dunyoda onadan boshqa yaxshi inson yo'q. Ulardan boshqa xafa bo'lma. Hech qachon xafa bo'lmayman. Xudo xohlasa, oyim tuzalib ketsalar, uyga qaytaman. Ular bilan birga yashayman. Yangi hayot boshlanadi. Ulardan boshqa ajralishni xohlamayman. Xudo xohlasa. Rahmat sizlarga, qizlar. Mila mi. Doy. Mila mi. Mila mi. Mila mi. Mila mi.
совсем не надо? Что происходит? Выпрямись вообще. Как ты поешь? Мне не получается сегодня. Что-то со связками не так. Как со связками? Ты же говорила, что ты на конкурсах поешь. Ты песню там какую-то пела. Ну, какую да. ты говорила? Это моя авторская песня. «Уход» называется. А, так это ты ее пела? Да. Так она мне очень понравилась. Интересный выбор. А, ну давай спой ее тогда. Давайте, если хочешь, хорошо. Послушаю еще раз. Я тебе подыграю. Мен яна сені, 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 яна мен севаман, севаман, жаным сені. Ох, көңлім, о, көңлім, о, көңлім, о, жаным, о. Севаман сені, жаным мені, сені, яна, яна ман, севаман сені, жаным сені, яна, ох, көңлім, о. Алло, Руслан Вадимович, мне надо идти, у меня срочные Куда дела. Куда идти? Как идти? Пожалуйста, отпустите. У нас урок сейчас. Мне не до этого, я ухожу от вас. Стой! Все. До свидания. Ты куда все, пошла? Мне Стой! Некогда. До свидания, спасибо. Посмотри, что за молодежь, а? Doktor, nima bo'ldi? Doktorlar qo'ldan kelguncha harakat qilishdi. Bandali ekan. Sabrli bo'ling. Asal? Asal, Asal. Asal, senga nima bo'ldi, Asal? Asal. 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 Bo'lishi mumkin emas. Asal, bo'lishi mumkin emas. Oy! Asal, nima bo'ldi? Yanınızda bulgenimde
Bunaqa holatga tushmagan bo'lardingiz. Oyi. Siz men uchun qurbonlik qildingiz. Bu eng oxirgi ko'z yoshlari ularning. Mehringizni his qilsinlar. Onangiz hayotda juda ham ko'p qiynalgan ayolga o'xshaydilar. Alloh sabr bersin senim. Oyya! Meni kechiring, oyya! Men sizdan roziman, oyjon! Siz ham mendan rozi bo'ling! Men sizni yaxshi ko'raman! Men sizni tashlab ketmayman, men sizni bu yerda qoldirmayman, oyi! Oxirgi marta meni quchoqlang, oyi! Mehribonim meni! Kechiring meni, oyi! Sizni shuncha qiynaganim uchun kechiring! Hammasi meni deb bo'ldi! Oyjon, meni bag'ringizga bossing, oyi! Oyjon! Oyjon! Oyi! Yana bir marta quchoqlang, oyi. Men sizsiz qanday yashayman, oyi? Oyjonim, meni tashlab ketmang. Siz o'lmagansiz. Aha. Xo'p, yaxshi. Bo'ldi, tushundim. Hop. Ay. Hozir ovqat ham tayyor bo'lib qoladi. Nima pishirdingiz, aya? Osh qildim. Qachon pishadi? Bugun. Meni kayfiyatim a'lo. Endi o'z uyim bo'ladi. Orzularimga erishdim. Tabriklayman. Menga qarang. Nega yuzingiz bunchalik g'amgin? Siz doim intizor haqida o'ylagansiz. Koshonada yashasangiz ham, o'sha qizingiz yoningizda bo'lmaydi. U sevgan yigitini yonida. U allaqachon ketib bo'lgan. Siz bo'lsiz, bekorga qayg'uryapsiz. Zahro. Uni ham qo'llashim kerak. Axir u ham farzandim.
Shahboz bilan qiynalyapti u. Hali yosh bo'lsa. Balki o'sha yoshlar bilan birga yashayman dersiz? Dadasi. Doim kayfiyatimni buzasiz. Kim bo'ldi ekan shu payt? O'zim qarayman. Voy, intizor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ye, oppa. Shu paytda nima qilib yuribsan? Tinchlikmi? Ha. Shahboz o'zi yaxshimi? Ha, yaxshi. Ha, aytgancha. Onasi bilan gaplashgandim. Vazira bilan. U seni shunaqangi yomonladiki. Bir umr sendan norozi bo'lib o'tarmish. Ha, endi uni ham tushundi. Axir gulday o'g'lini tortib olding. Ha, nega ostonada turibsan? Qani yur ichkariga. Yo, mayli, men bora qolay. Voy, ostonadan qaytasanmi? Dadang seni ko'rsalar xursand bo'ladilar. Endi ovqatlanmoqchi edik. Qani ke. Yura qol. Mayli. Ke. Kela qol. Kela qol. Qaranglar, intizor. Keldi biznikiga. Kel, intizor. Dada, assalomu alaykum. Intizor? Ke. Va alaykum assalom. Ke, o'zir qizim. Yaxshi keldingmi qizim? Rahmat, yaxshimisiz? Rahmat. Sog'liklaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Kech bo'lganda sizlarni bezovta qildim. Yo, yo, bemor. Nega unaqa deysan? Ovqat siz Zahro. Avvalo bo'lmang. Zahro opa o'tiring. Hozir. Mening qornim to'q. Men Zahropani tabriklagani keldim. Bir umr ukam yoki singlim bo'lishni orzu qilardim. Mana. Orzularim ham amalga oshyapti. Eshitib, rosa xursand bo'ldim. Voy, jonginam. Lekin hech xursand bo'lganga o'xshamaysan. Ko'zlaring g'amgin yoki yig'ladingmi? Yo'q, hammasi joyida. Uzr, kech bo'lganda sizlarni ham bezovta qildim dedi. Yo'q, bemalol. Nima gap, tinchlikmi? Haligi bir gapni aytgani kelgandim. Xo'sh. Men bu uydan o'z haqqimni talab qilmayman. Men shuni aytgani kelgandim. Ha, voy. Men o'ylabmanki, uydan ulushingni talab qilib keldingmi deb o'yladim. Hey. Bemalol kelaver. Eshigimiz doimo sen uchun ochiq. Menga bu uyni umuman keragi yo'q. Oyi. Shahboz. Yarim kechasi nima qilib yuribsan? Oyi. Men bo'ldi. Gap ko'paytirma. Bilaman. Hozir pulsiz qiynalib yuribsan. Bilib qo'y bolam. Mustaqil hayot qiyinchiliksiz bo'lmaydi. Oyijon. Men pul uchun kelganim yo'q. Men sizni mehringizni sog'inib keldim. Shahboz. Shahboz. Bolam. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Oyijon. Nima bo'lgan taqdirda ham men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Agar sizga biror nima bo'lsa, men chidolmayman, oyijon. Shahboz. Men ham seni juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman. Lekin mana shu xotining yoningda ekan. Biz alohida yashaymiz. Doim yoningizda yashab ayriliq nimaligini bilmagan ekanman. Oyijon, nima bo'lganda ham sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Siz mening yagonamsiz. Oyijon.
Ben sizi yaş koramam. Hammasi uchun meni kechiring. To'xta. Nimaga kelib, nimaga ketyapsan? Bugun Asalning onasi vafot etdi. Men sizni bag'ringizga boshimni qo'yib, mehringizni his qilish uchun keldim. Mana, niyatimga yetdim. Yaxshi qoling, oyijon. O'zingizni ehtiyot qiling. Lalaku, bolangizning faol va quvonchli hayoti uchun. Bizda ziyofat uchun barchasi tayyor. Domashniye zastolye, alo natija. Kukmara idishlari ayollar orzusi. Kukmara idishlari Rossiyada ishlab chiqarilgan. İçimde sorulgan kop dertli gepler Yetimlik yağıge korulgan lepler Titreydi yanağım yugende yaşım Tızengiz bolmaydı koymakka başım Ey otam, ey onam yoktur sırdaşım İzledim tüm ay adalet Lik ammo dinlemez hiç kimse sözüm Berkeme dolmagan dünyada özüm Ey otam, ey onam, munglidir gözüm Bolalar uyida men azob tuydum men sizni azoblar bilan ham suydim esladim yig'ladim kutgan onimda sizlarning qoningiz oqar jonimda ey otam ey onam yo'qsiz yonimda bag'rimni ezadi utli malomat istadim izladim tinmay adolat lek ammo dinlamas hech kimsa so'zim barkami to'lmagan dunyoda o'zim ey otam ey onam